Yılbaşı barcha sohada ustuvor vazifalar qo'yishga undaydi. Sanoat tarmoqlari uchun xom ashyo manbai va aholining oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda eng muhim soha hisoblangan qishloq xo'jaligida ham joriy yil ko'plab yangi loyihalarni amalga oshirish rejalashtirilgan. 3000 gektar o'zlashtirildi va 8,1 million tonnadan ziyod xirmon yaratish kelishdi. Bu o'tgan yilga nisbatan 1 million tonna ko'p. Oziq-ovqat konferensiyasi shu yo'ldagi navbatdagi qadam. Honorable President of the Republic of Uzbekistan, President of Uzbekistan, a global issue. It's amazing how O'zbekiston endi butun dunyoning oziq-ovqat xavfsizligi strategiyasida ham joy oladi. Qayishtiyalarimiz agrar tarmoqda kuzatilgan kutilgan islohotlar samarasi. Statistika ham tasdiqladi buni. 2023 yildagi marotaba g'alla hosili rekord darajani ko'rsatdi. Paxtada hosildorlik 10%ga ortib, mamlakat bo'yicha 3 million 800 ming tonna xirmon ko'tarildi. Oziq-ovqat ta'minotida 15 million tonna mahsulot yetishtirildi va O'zbekiston global ochlik indeksida 21 pog'onaga yuqoriladi. Bu yilgi rejamiz shu oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish sanoatida 100 trillionga dan oshirish qo'yilgan. Bunda o'sha zanjirdagi asosiy muammolarga aniq yechimlar ham belgilab olindi. Bular nimalardan iborat? Albatta, birinchi navbatda oziq-ovqat mahsulotlarini saqlash uchun ularni qayta ishlash va keyingi zanjirga o'tishda o'sha masalan agrologistik markazlar bizda kamligi. 24-chi yilda bu sonni ko'paytirish reja qilganmiz. Buning uchun xorijiy moliya institutlari tomonidan Jahon banki, Osiyo taraqqiyot bankidan investitsiya mablag'lari jalb qilingan. Ichimlik suvi muammolari va behtam aqllikni yo'qolib borish bu kabi masalalar hosildorlikka ham ta'sir qilyapti. Endi yechim qanday bo'lishi kerak? Albatta, ilmiy innovatsion usullar orqali. Endi bu borada yangi yilda yangi rejalar bo'ladi. Global iqlim sharoitlariga yoki suvsizlik, sho'rlanish kuchayib borayotgan sharoitda ana shu hududlarni tuproq iqlim sharoitiga mos yangi navlar kerak. Sholishlikda o'zini oladigan bo'lsak, ilg'or xorijiy tajribalar va hamkorlar bilan birgalikda bir yilda 2 marta hosil olish texnologiyasi yaratildi. Birinchi mavsumda 65 sentner hosil olingan bo'lsak, ikkinchi mavsumida 55 sentner hosil olishga erishildi. Undan tashqari biz olimlarimiz tomonidan yaratilgan yangi ishlanmalarni o'sha mahalla, xonadon yoki shaxsiy tomorqa xo'jaliklariga joriy qilib, uni keng targ'ib qilish maqsadida Namangan viloyatida 10 ta loyiha bo'yicha 28 ta xonadonda va Toshkent viloyatida 11 ta loyihani o'sha 32 ta xonadonda bevosita olimlarning ishtirokida tashkil etish rejalashtirilyapti. Yangi yilning eng muhim katta yangiligi ham shu bo'ladi. Tomorqa va xonadonlarda serdaromad yangi ekin mahalliy olimlar yaratgan yangi hosildor meva sabzavot, poliz, dorivor va oziq-ovqat ekin navlarini yetishtirishni yo'lga qo'yish. Xonadonlarda bir necha marta hosil olish uchun vertikal issiqxona va kichik gidroponika inshootlari o'rnatilib, sharoitdan kelib chiqib chorva, parranda, baliq va asalari boqish imkoniyatlari yaratiladi. Eslatib o'tamiz, hozirda 5,5 million aholi tomorqa 509 ming gektar ekin yerlari mavjud. Asosiy mahsulotlarning kartoshka, pomidor, karam va polizning 70-75%, piyozning 65%, sabzining 40% aholi tomorqasi va dehqon xo'jaliklari hissasiga to'g'ri kelmoqda. Agroplatforma, Reestr Agro, Agrosubsidiya, e-ijara 2023 yilning sohadagi eng katta yangiligi meni nazarimda bu qishloq xo'jaligida aynan raqamlashtirish borasida qilingan harakatlar. 34 ta yangi axborot tizimi yo'lga qo'yildi. Soha xodimlari bu yo'nalishda 2024 yilda ham to'xtab qolmoqchi emas. 12.6 million dollarlik investitsiya kiritiladi va endilikda urug'dan tortib toki klasterlarning baholanishigacha bo'lgan hamma jarayon bitta yagona integratsion platformaga birlashtiriladi. Geoportalda demak ekinlarni ekilishdan boshlab ularni vegetatsiya jarayonini va hosildorlikni o'rtacha prognoz qilish imkoniyatlarini ham biz bu geoportallarda yaratdik. 24 yildagi ustuvor vazifalarimizdan biri bu yer egalariga o'sha qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirishda agar texnik tadbirlarni aniq bir nuqtada amalga oshirish yoki zararkunandalarga qarshi kurashda aniq bir maydonda o'sha qayta ishlov berish yoki aytaylik o'sha qaysidir maydonda qaysi qishloq xo'jalik texnikasi bilan agar texnik tadbirlar amalga oshirishga qaratilgan, demak yangi bir loyiha ustida ish olib boryapmiz. Yaqin vaqtda 20 dan ortiq agar xizmatlarni shu mygov.uz portal orqali foydalanuvchilarga ko'rsatish oldimizga maqsad qo'yganmiz. Buni tegida faqatgina raqamlashtirish turibdi. Yil davomida klasterlar reytingini aniqlash, urug'chilikdagi jarayonlarni avtomatlashtirish, yer va suv resurslaridan samarali foydalanish, aqlli qishloq xo'jaligi ekinlarini zararlanishini bashoratlash kabi 10 dan ortiq yangi tizimlar ishlab chiqariladi.